Bir minut ingliz tilida o'tgan oddiy zamon haqida. O'tgan oddiy zamon past simple. Shunchaki o'tmishda sodir bo'lgan ish harakatlarni aytish uchun ishlatasiz. Boshqa murakkablashtirib yotmaymiz. O'tmish haqida gapirganda o'tgan oddiy zamondan foydalaniladi. Yasalishi egadan keyin fe'l qo'yiladi va to'g'ri fe'lga id qo'shiladi. Ingliz tilida to'g'ri fe'l va noto'g'ri fe'l bor. Noto'g'ri fe'lda alohida jadvali bor. Buni topish uchun sizga Google yordam beradi. Noto'g'ri fe'llar jadvalidagi esa ikkinchi verb shaklidan foydalaniladi. So, inkor shaklini yasashimiz uchun ega, did not, verb. Verbga hech narsa qo'shilmaydi bu yerda. So'roq shaklini yasash uchun esa did, subject, verb tariqasida gap tuzish kerak bo'ladi. Misol uchun, I repaired my car last week. Men o'tgan hafta mashinamni ta'mirlagandim. I ega repair fe'liga id qo'shilyapti. Voqea o'tgan hafta sodir bo'lgan o'tmishda yoki we went to cafe yesterday. Biz kecha kafeda borganmiz. Go fe'lining ikkinchi shakli noto'g'ri fe'llar jadvalidan olib went qo'yilyapti. Voqea yesterday kecha sodir bo'lgan.